Bismillahirrahmanirrahim. İbn Mas'ud radıyallahu anhu'dan rivayet kılınadı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den kanday mu'min afzalroq deb so'rashdi. U zot sallallahu aleyhi ve sellem xulqi go'zal bo'lgani dedilar. Va yana qanday mu'min aqlliroq deyishdi. Shunda u zot sallallahu aleyhi ve sellem o'limni ko'p eslab unga chiroyli tayyorgarlik ko'rgani dedilar. Biz insonlar bu dunyoda Alloh bizdan rozi bo'lgan va gunohlarimiz kechirilgan holda chiqmoqchi hamda amal diyoridan hisob diyoriga ko'plab yaxshiliklar bilan bormoqchi ekanmiz, o'limni unutmasligimiz kerak. Sababi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytib turdilar. Qanday mu'min aqlli deganda Rasulullah o'limni ko'p eslagan inson aqlli deyaptilar. O'limni esdan chiqarib yuborib, faqat dunyoga sho'ng'ib ketgan inson aqlli demayaptilar. O'zini xuddi o'lmaydiganday tutib, hamma narsani gaziga bosadigan odamni aytmayaptilar. Qaysi inson aqlli deb sahobalar so'rashganda, aqlli inson o'limni ko'p eslagan inson aqlli deyaptilar. Yana Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytayaptilarki, men qabrdan ham ko'ra qo'rqinchliroq manzarani ko'rmaganman deyaptilar. Nimaga? Ko'zimizni oldiga kelsin. Bir insonni janazasiga boramiz. Uni janazasini o'qiymiz, olib qo'yamiz. Bir e'tibor beraylik, uni oldiga kim tushyapti? U bilan kim yotyapti? Shunday olib boramiz, qabrga qo'yamiz, qochamiz. U bilan kim qolyapti? Dunyo hovlisida o'lmaydiganday deb yurgandi-ku. Mana shu joyda kim qanaqa ekanligi ma'lum bo'ladi. Aqlli bo'lib, o'limni ko'p eslab, yaxshi amal qilib kelganmi? Yoki xuddi dunyoda umuman o'lmaydiganday bo'lib, o'zining bor umrini bema'ni narsalarga ishlatganmi? Mana shunda ma'lum bo'ladi. Qabr va undan keyingi holatlar naqadar xatarli ekanini yaxshilab idrok etmoqchi ekanmiz. Kelinglar. Baro ibn Ozib radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadisga quloq tutaylik. U kishi aytadilar: "Biz ansorlardan bo'lgan bir kishining janozasida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan birga ishtirok etdik. Qabristonga borib, mayit lahatga qo'yilgach, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'tirdilar. Biz ham atroflarga o'tirdik. Boshimizga xuddi qush qo'ngandek o'tirar edik. U zotning qo'llarida aso bo'lib, u bilan yer chizib o'tirardilar. So'ng boshlarini ko'tarib, ikki yoki uch marotaba qabr azobidan Alloh panohini so'ranglar, dedilar-da, yana davom ettilar. Albatta mu'min banda dunyodan uzilib, oxiratga yuzlanib turgan vaqtida samodan yuzlar oppoq bo'lib, xuddi quyoshdek porlab turgan farishtalar qo'llarida jannat kafani va jannat xushbo'yligi bilan tushib, keyin o'lim farishtasi kelib, "Ey pok nafs, Allohning mag'firati va roziligi tomon chiq" deydi. Shunda uning ruhi xuddi idish og'zidan suv oqib chiqqandek oson chiqadi. Farishtalar uning jonini olishgach, bir lahza ham qoldirmasdan uni ana shu kafan va xushbo'ylikka chulg'ashadi. Undan mushk hididek xushbo'ylik taralib, butun yer yuzini tutib ketadi. So'ng uni osmonga ko'tarishadi. Biror farishtalar jamoasi oldidan o'tib qolsa, ular "Bu qanday pok ruh?" deyishadi. Ruhni olib ketayotganlar falonchining o'g'li falonchi deb uni dunyodagi eng go'zal ismlar bilan atashadi. Yuksalib dunyo osmoniga yetishganida ularga osmon eshiklari ochilib, to 7-chi osmongacha ko'tarilishadi. Har osmonda o'sha osmon farishtalari uni kuzatib borishadi. 7-chi osmonga yetganda Alloh taolo bandamning kitobini Ayliyunga yozib qo'yinglar va uni yerga qaytaringlar. Men ularni yerdan yaratdim, yerga qaytaraman va keyin yana yerdan chiqaraman.
deydi. Yerga tushirilib, qabrda ruhi jasadga qaytarilganida uning oldiga ikki farishta kelib, o'tkazishib so'rashadi. Robbing kim? U Robbim Alloh deydi. Ular dining nima deyishadi? U dinim Islom deydi. Ular Hazrat Muhammad alayhisalom haqlarida sizlarga yuborilgan bu kishi kim deyishadi? U Allohning elchisi deydi. Ular buni nima orqali bilding deyishadi? U Allohning kitobini o'qidim, uni tasdiq etdim, iymon keltirdim deydi. Shunda samodan bir nido qiluvchi nido qilib, bandam to'g'ri aytdi. Unga jannatdan to'shak to'shaklar. Jannatdan kiyim kiygizinglar. Uning uchun jannatdan tuynuk ochib qo'yinglar degan. Bas unga jannat rahmatidan va xushbo'yidan kelib turadi. Qabri ko'zi yetgan joygacha kengayadi. So'ngra uning oldiga go'zal yuzli, chiroyli kiyimli va yoqimli hidli kishi kelib, "Seni xursand qiladigan bashoratni beraman. Bu senga va'da qilingan kundir," deydi. Shunda u, "Sen kimsan? Yuzing yaxshilik kutiladigan yuzdir," deb so'raydi. Kelgan kishi, "Men sening dunyoda qilgan solih amalingman," deydi. Shunda mu'min ruh, "Robbim, qiyomatni keltir. Toki men ahlim va molim oldiga qaytayin," deydi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yana aytdilar, "Albatta kofir banda dunyoda uzilib, oxiratga yuzlanib turgan vaqtida samodan qora yuzli farishtalar qo'llarida dag'al mato bilan tushib, undan uzoqroq o'tirishadi. So'ng o'lim farishtasi uning boshi oldiga kelib, "Ey habis, iflos nafs, Allohning g'azabi va qahri tomon chiq," deydi. Bas ruhi ajrab, xuddi sih xol yungdan sug'urib olinganidek tortib olinadi. Olishlari bilanoq uni ana shu dag'al matoga qo'yishadi. Uni do'zaxdan olib kelishganda undan o'limtik hididek yoqimsiz hid chiqib turadi va yer yuzini tutib ketadi. So'ng uni osmonga ko'tarishadi. Biror farishtalar jamoasi oldidan o'tib qolsalar, ular "Bu qanday iflos habis ruh," deyishadi. Ruhni olib ketayotganlar falonchining o'g'li falonchi deb uni dunyoda eng xunuk ismlar bilan atashadi. Ko'tarilib dunyo osmoniga yetishganida uning uchun osmon eshiklari ochilmaydi. So'ng Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, "Innal ladina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus samai va la yadkhuluna al-jannata hatta yalja al-jamalu fi sammil khiyat va kadhalika najzi al-mujrimin." A'rof surasi 40-chi oyatni o'qidilar. Albatta oyatlarimiz yolg'onga chiqargan va ulardan kibrlanib bosh tortganlar uchun osmon eshiklari sira ochilmagay va nina ko'zdan tuya o'tmagunga qadar jannatga kirmaslar. Jinoyatchilarni ana shunday jazolagaymiz, deydi Alloh. Bu joyda Alloh taolo oyatlarimizni yolg'onga chiqarganlar, deyapti. Va ulardan kibrlanib bosh tortganlar, deyapti. Mana shu joyga e'tibor berishlik kerak. Yolg'onga chiqarganlar kofir bo'ladi. Lekin ulardan kibrlanib bosh tortganlar juda ko'p. O'zi musulmon, lekin Allohning oyatini eshitganda xuddi eshitmagandek. Amr ma'ruf qilinganda xuddi unga qilinmagandek. Menga nima deydi? Biroq unga jon kuydirib, birodar namoz o'qi, Allohning qahridan qo'rqityapti. Uni parvoyi parak. Namoz haqida gapiriladimi? Roza haqida gapiradimi? Umumiy aytganda Allohning farzlari gapirilganda kibrlanib qo'yadigan odamlar juda ko'p. Shular haqida ham ketyapti oyatda. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shu oyatni o'qib beryaptilar. Boyaki iflos ruh ularda ham ruhi. Chunki dunyoda ular kibrlanib o'tdilar. Ibodat qilmadilar. Allohning gapiga quloq solmadilar. Payg'ambarining gapiga quloq solmadilar. Shunday o'tib qoldilar. Ularni ruhlari ham xuddi shunday iflos ruhga, habis ruhga aylandi. Bas Alloh taolo uning kitobini yerning eng tubidagi sijjinga
Sijjin, ya'ni kofir va fosiq kishilar qilgan amallar yoziladigan kitob 7 qavat yer ostida saqlanadi. O'sha joyiga yozib qo'yinglar deydi. Shunda uning ruhi uloqtirib yuboriladi. So'ng Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ushbu oyatni o'qidilar. Kimki Allohga shirk keltirsa, bas u go'yo osmondan qulagan va uni qushlar o'lja qilib olib ketgan yoki uni qattiq shamol yiroq joyga uchirib ketgan jonsiz narsa kabidir dedi Alloh taolo. O'sha fosiq insonlar, kofir insonlar. Keyin qabrda uning ruhi jasadiga qaytarilib, ikki farishta kelib uni o'tqazib, "Robbing kim?" deb so'raydi. U bilmayman deydi. Ular dining nima deyshadi? U bilmayman deydi. Ular sizlarga yuborilgan bu kishi kim deyshadi? U bilmayman deydi. Shunda samodan bir nido qiluvchi nido qilib, u yolg'on aytdi. Unga do'zaxdan to'shak to'shanglar. Uning uchun do'zaxdan tuynuk ochib qo'yinglar deydi. Bas unga do'zax alangasidan va issiqdan ufurib turiladi. Qabri torayib, hatto qovurg'alari bir-biriga kirishib ketadi. So'ngra uning oldiga xunuk yuzli, ko'rimsiz kiyimli va sassiq qizli kishi kelib, "Seni g'amga botiradigan bashoratni beraman. Bu senga va'da qilingan kundir" deydi. Shunda u, "Sen kimsan? Yuzing yomonlik kutilayotgan yuzdir" deb so'raydi. Kelgan kishi, "Men sening dunyoda qilgan yomon amalingman" deydi. Biror bir solih go'zal amal obormagandan keyin uning nomi amalida na bir namoz bor, na bir roza bor, na bir zakot bor, na bir yaxshilik bor. Biror bir solih amal bo'lmagandan keyin uning nomi qabrda uni qutqara olmas ekan. "Men musulmonman" deb yuraveradi. Qarang, nomi qutqarmas ekan. "Musulmonman" degan bilan qabrda uni nomi qutqarmayapti. Nomi hech narsa olib bermayapti. Uning oxirgi ibodati nima bo'ldi? Janaza bo'ldi-da. Endi uning oldiga kim kiryapti? Endi uni oldiga xunuk yuzli, ko'rimsiz kiyimli va sassiq hidli kishi kelar. U so'rayapti: "Buncha ham sassiqsan sen? Buncha ham badbo'ysan sen? Sassib ketgan ekansan" deyapti. "Yuzing juda ham xunuk ekan, juda ham yomon yuzli ekansan" deb so'raganda nima deyapti u? "Men sening dunyoda qilgan yomon amalingman" deydi. Chunki yomon amal bilan bordi u. Shunda biror bir yaxshi amal olib kelmagan ruh, "Robbim qiyomatni keltirma" deydi. Mana ikkita holatni eshitdik. Kimdir mu'min va musulmon bo'ladi-da, Allohning barcha amallarini qiladi. Qabrga tushadi. Qabrda u bilan yaxshi amallari hamroh bo'ladi. Qabrda yotadi. "Robbim, tezroq qiyomatni keltir, jannatiga kiray" deydi. Kimdir birorta amal obormaydi. Kim qabrga bor ko'rib ketdi deydi. Ishonib ishonmaydi, ibodat qilmaydi. Hech bir amalsiz boradi-da, sassiq hidli odamga yo'liqadi. Yuzi yomon odamga yo'liqadi-da, "Sen kimsan?" deydi. "Men sen yomon amalingman" deydi. Xohlagan tanlash kerak. Yaxshi amal qilib qabrdagi va qiyomatdagi amalimiz yaxshiliklar bilan bo'lishligini yoki birorta bir amalni qilmay, shunchaki borib do'zaxdan o'zini joyini ko'rishlik bilan bo'ladi. Tanlov har kimning o'zida. Xohlaganini tanlab olaversin ichida.